Yaxshiman, onajon, deb yozaman xabar. Yig'laydi onajon, dardlarim bilsa gar. Mendan xabar aytib qo'ying, otamni sog'inganim. Sizlar qarimay turinglar, muhim emas qolgani. Men bitta pulni olib tashlab qaytaman. Yoshligim, qaydasan, ona vatanim, ko'klami, quyoshligim? Majburman qaytvorishni kechiktiray yana oz. Do'stim, xabar yozolmasam, o'zing yozgin, iltimos. Sevgiga yetolmadik, xabar keldi to'yidan. Yor yor chalib, boshqa yigit to'lib ketdi uyidan. O'zi barchamiz musofir bu dunyoga aslida. Bizlar yurt kezamiz majbur tirikchilik qasdida. Onajon, bering sochlaringiz oqlarin menga. Men esa